Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Assalomu alaykum, kanalimiz a'zolari. Bugun Jahon bozori, Andijon viloyati Jahon bozoridan ishkavlar съёмка sini qo'ldan kelgancha yoritib beramiz. Kichkina mehnatimiz qadrlab, like tugmasini bosib, kommentariyaga kim qayerdan kuzatyapti yozib qoldiringlar. Usta akamiz bilan video обзор imizni boshladik. Aka, charchamayapsizlarmi? Assalomu alaykum. Suyunchlar, charchamasdan o'zinglar ham. Tinchmisizlar, aka? Bu Allohga ishlarimizni shukur. bir chekkadan materiali qanaqa, narxi qanaqa, доставка si qanaqa, ishlarni ma'lumotini bir chekkadan aytib o'tsangiz. Shular mana hozir boshidan boshlasak, akril materiallarimiz zamonaviy. 160 ga 220, chuqurligi 50. Bularimiz 2,5 million narx aytib 2 million 200, 2 million 100ga to'g'ri sotilyapti. Xo'p, bularimiz laminatdan 160 ga 230. Bularimiz 1 million 800 narx aytib, 1 million 400ga to'g'ri sotilyapti. Bularimiz 1 million 300ga to'g'ri. Bularimiz 160 ga 2 metr, balandligi 45, ikkala chekkasi полка, o'rtalari выширка qilinadigan. Obunachilar, полка lari bor, кромка lari. Кромка larimiz заводской кромка. Shamdonlari. Shamlari vakuum desa vakuum, oddiy desa oddiy. Bitta shamdon. Shamdonlarda qilinadi. Выширка lari bor. Xo'p, bularimizni 1 million 700 narx aytib, 1 million 300 sotilyapti. Bu yerda har xil ranglarda mana oddiy posonlarimiz bor. Bir tomoni полка, Ko'rishiga mumkin. bir tomoni выширка. Uchta qaladan tortma, chochoq носки larga. Bularimizni 1,5 million narx aytib, 1 million 200ga to'g'ri sotilyapti. Xo'p, usta aka, buni доставка lari qanaqa? Доставка lari kelishgan holatda. Endi bozor sharoitida shopirlarimiz bor. Ular bilan kelishib Boshqa oladi. taraflarga ham imkoniyatimiz bor. Imkoniyatimiz bor. Xudo xohlasa, Qashqadaryo, Surxondaryo, Sirdaryo. Bularimiz oddiy fasonlarimiz. Bular ham 160 ga 2 metr balandligida. Ularga ham 1,5 million narx aytib, 1 million 100ga to'g'ri sotilyapti. Ikkita tortma, носки. Juda go'zal. Xo'p. Klientlarimiz telefon qilsa, aytgan размер da chiqarish imkoniyatlarimiz bor, usta aka. Bu yoqda kichkina ishlarimiz ham bor. Детский kattalarga nima qilib. Bu yerda mana 120lik ishlarimiz. Ikki qanoti вешалка. Bu yoqda Qo'shimcha. qo'shimcha seft o'rnida vazifa bajaraveradi. Bu yoqlar полка si, ikkala g'aladon. Ularımizga 1 million 100 narx aytib, 900 sotilyapti. 900 ming so'm. Bularimiz ham akrildan yangicha fason. Ko'rishinglar mumkin, hurmatli Ha, obunachilar. ularimiz ham mana shu турецкий material. Ranglarda chiqarib Rangini ko'rishinglar mumkin. qo'llash imkoni bor. Xo'p, bu yerda yoshlarga военный, student, praktikantlarimiz olib foydalanyapti. Bir kishilik yarmi полка, yarmi вешалка, tepada taxlov. Bu yerda mana вешалка deganda o'ziga вешалка si. Ko'rishinglar mumkin, hurmatli obunachilar. Bularimizni 750, mana oddiy fasonini 700 qilib chiqarilyapti. Misol o'zidan kelib chiqib xonadoniga misol mehrob qilaman, bo'lmasa размер ini o'zgartiraman deganlar bo'lsa, unga qarab imkoniyat bor. Xudo xohlasa, aytgan materiali, aytgan rangida chiqarib berish imkonimiz bor. Nomerlarimizni bir Xudo xohlasa, xizmatlar bo'lsa, telefon nomerlarimiz 90lik 258 38 84, 97lik 332 07 26 nomerlarga telefon qilsa bo'laveradi. Xo'p, pastda yana nomerlarni qoldiramiz. Usta akamiz bilan Telegramdan yozib, telefon qilib bog'lanishinglar mumkin. Aytgan ranginglarda, aytgan fasoninglarda qo'ldan kelgancha chiqarib beramiz. Доставка larimiz imkoniyatimiz bor deyapti. Hurmatli obunachilar, kanalga obuna bo'lib, kommentariyaga o'z fikringlarni qoldiringlar. Keyingi videolarda ko'rishguncha Rahmat, sog' bo'linglar. Xo'p. Usta aka, rahmat.